Ko'pchilik bizdan ishonchli qurilish kompaniyalaridan so'rab murojaat qiladi. Shu paytgacha deyarli bironta quruvchini yoki qurilish kompaniyasini reklama qilmagan edik, lekin bu kunga kelib bir necha yillardan buyon muvaffaqiyatli bir nechta loyihalarni topshirgan Modern House qurilish kompaniyasini Namozgoh City loyihasiga tashrif buyurgandan keyin kelajakda haqiqatan zo'r shaharcha barpo etilishiga ishonch hosil qilgandan keyin sizlarga hozir tavsiya beramiz. Assalomu alaykum. Aka, xodimang, yaxshimisiz? Aynan Namozgoh City loyihasini loyiha asoschisi, sotuv menejeri hisoblanadilar bu kishi. Aka, o'zingizni tanishtirsangiz? Ismim Mahmudov Jamshid, Modern House kompaniyasida loyiha menejeri hamda sotuv menejeri bo'lib faoliyatimni yuritaman. Ahmad akajon, xo'sh, bitta qisqacha tushuntirib o'tadigan bo'lsak, loyihamiz qayerda bo'lyapti aka? Loyihamiz 5-mikrorayonida, eski ko'pchilik xalq tilida aytadigan bo'lsak, eski kirpich zavodi o'rnida joylashgan. Aha. Aka, umumiy option loyihamizda nechta xonadon bo'ladi? Umumiy loyihamizda 1200 ta xonadon joylashtirilgan. Bundan tashqari kompleksimizning ichida o'zini maktabi, bog'chasi, klinikasi, supermarketlari va qo'shimcha xizmat ko'rsatishlari bo'ladi. Ko'rdim o'zim, mana alohida stadion bilan detsk plощадкалар ham bor ekan-a? Xuddi shunaqa. Aka, ko'pchilik qiynaladi, uzr gapingizni bo'ldim. Parkovka masalasiga qiynaladi, shunga ham yechim qilasizlarmi? Albatta, bu hozir global muammo bo'lib qolgan. Bu uchun biz общий territoriyamiz 5 hektardan oshib qoladi. Shuni 3,5 gektarni zelyoniy zona hamda parkovka uchun ajratganmiz. Gap yo'q aka, baraka topinglar, rahmat. Keyin yana bitta narsa aka, hozir tokni narxi ko'tarilib ketyapti, gaz narxi ko'tarilib ketyapti. Yoritish tizimlari bo'yicha nima yangiliklar qilyapsizlar? Hozirda har bitta blogimizga quyosh panellari joylashtiryapmiz. Bu ya'ni liftimiz va общественный narsalar uchun barchasini elektr ta'minoti bilan ta'minlab beradi. Ya'ni ko'cha chiroqlarida muammo bo'lmaydi desak ham bo'ladi. Nasozlarda, lift uchun, barcha qo'shimcha tarmoqlar uchun elektr energiyani ta'minlab berib biladi. Bu uchun alohida qo'shimcha to'lov yo'qmi? Yo'q. Hammasi shu loyihalar ichiga narx-navosiga kiritilgan. Xo'p, keyin yana bitta narsa, bizani kuzatuvchilarimiz orasida chet eldan turib kuzatadiganlar ko'pda aka. Masalan, siz topshiraman deyapsiz, korobka holatda. Agar shuni yana bir siz bilan o'zaro kelishsa, kelganda shartnoma qilishsa, agar shuni patkulish topshirishga iloji bormi? Albatta, buni ham o'sha oldingi aksiyalarimizdagiga 60 oyga bo'lib to'lash imkoniyatini qilib beramiz. 60 oyga bo'lib to'lash imkoniyati, plus xohlasalar remontlarni ham o'zlaringiz qilib berasizlar. Remontini ham bo'lib to'laydi. Remontini ham bo'lib to'laydi. 60 oyda bo'lib to'laydi. 60 oy ichida remontini ham bo'lib to'laydi. Gap yo'q aka, baraka topinglar. Bu ketishda xudo xohlasa har bir buxorolikni xonadonlik qilamiz. Aka, birinchi loyihamizda nechta kvartira qoldi hozir sotuvda? Birinchi blogimizda to'ysiz. Xo'sh, birinchi blogimizning o'zida 116 ta xonadonimiz bor. Bundan deyarli 50% sotilib bo'lindi. Va yana 50% taxminan bor. Hozir aka, endi ozgina summalarga to'xtalamiz. Faqat bitta narsani inobatga olinglar. Videomiz 2025-yilning aprel oyida sizlarga taqdim etilyapti. Keyinchalikka narx-navo o'zgarishi mumkin. Shu o'rinda yana bitta narsani sizlarga qisqacha tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Meni shaxsan o'zim 2019-yildan beri shu ishning ichidaman. Aka, sizga necha yil bo'lgan? 8 yildan beri. 8 yil bo'lgan shu ishning ichidasiz. Endi o'sha 2019-yillarga bir qaytadigan bo'lsak agar, o'sha paytda qurilish qilganlaringizda kvadratni qanchadan sotgansizlar aka? Taxminan 2,5 million, 2 million atrofida edi. 2 million, 2,5 million atrofida o'sha yillar sotgansizlar kvadratini. Keyin oradan bir karantin bo'ldi, 22-23-yillarda yana qayta qurilishlar jadal rivojlandi aka. 22-23-yilda qanchadan sotgansizlar? 4 million atrofida sotganmiz. 4 million atrofida. Hozirgi kunga kelib qanchadan bo'lyapti aka? Kelib 6 milliondan 7 milliongacha, 7,5 milliongacha o'ynayapti. 7,5 milliongacha o'ynayapti. Etajiga qarab, kvadratiga qarab, joylashgan joyga qarab. Akamiz to'g'ri aytdilar. Men sizlarga demoqchi bo'lganim, shaxsan o'zim ham guvohi bo'lganman. Ishga toza shu ishga kirgan paytim 1 million 800 ga ham bor edi, 2 millionga ham bor edi, 2,5 millionga ham bor edi. Hozirgi kunga kelib 5 millionga kvartira topish muammo bo'lib qolgan. Chunki 24-yilda 5 millionliklar deyarli tugatilganda, o'zi 5 millionga kvartira bor desa agar cherga o'zida stop qilamiz. U shunday ishlaydi. Endi qurilish maydonchasida turganimiz uchun tashqaridagi ba'zi bir shovqinlar tufayli rakursni o'zgartirishga to'g'ri kelib qoldi. Haqiqatda akamning gaplariga men ham qo'shilaman, chunki bu kishidan so'raganim bejizlik emas. Bu kishi ham mutaxassis, bir necha yildan beri shu ishning ichida yuribdilar. Haqiqatda bu kishi aytganlaridek 1 million 800 ga ham bor edi o'sha paytlarda. 2,5 millionga ham bor edi kvadrati, 3 million keyinchalik ko'tarilib, hozirgi kunda 5 yil deganda deyarli 3 barobar ko'tarildi. Shunaqa. Deyarli 3 barobarga ko'tarildi. Ya'ni men demoqchi bo'lganim, eng yaxshi investitsiya bu ko'chmas mulkka qilingan investitsiya. Shu uchun hozirda pullaringizni borini topshirib, qolganini oyma-oy to'lab bo'lsalaringiz agar, aka, mana qarang, keyin sizlar ham narxlarni ko'tarmayapsizlar ishqilib. Mana hozir ba'zi birlarda ana hozirgi kunda 6,5 million, 7 million deyapsiz-ku. Siz topshiraman deganingizcha bu masalan bozordagi narx 8 million bo'lishi mumkin, 7,5 million bo'lishi mumkin. Ko'tarmaysiz narxlarni?
Bu vaziyatga qaraydi. Qurilish mahsulotlari o'sadigan bo'lsa, bu avtomatik narx-navoga Yo'q, ta'sir hozir masalan pul to'laydigan mijozlarimizga ko'tarmaymiz. Mana Yo'q. hozir kelishilganlarga, Yo'q. hozirgi kunda kelishilganlarga shartnomaga kiritiladi, summa o'zgarmaydi Yo'q, shu bilan. o'zgarmaydi. Gap yo'q, man ana shu narsani so'ramoqchi edim. Ya'ni hozirgi kunda sizlar o'sha 7 milliondan olasizlarmi, 6,5 milliondan olasizlarmi? Shu narx bilan to'lab borasizlar va shu narxli kvartirani sohibiga aylanasizlar. Ya'ni bu 400 millionga uy xarid qiladigan bo'lsangiz, taxminan 100 million so'm boshlang'ich to'lov qiladigan bo'lsangiz, qolgan summasini, ya'ni o'sha 400 millionning ichidan minus qilinadi-yu, qolgan summani 60 oyga bo'lib to'laysiz. O'sha summani o'zini to'laysiz, ta'nini to'laysiz, hech qanaqa foiz peni ham ustiga minmaydi. To siz to'lab bo'laman degunizcha o'sha 400 millionli uyning bozor narxi 500 milliondan oshib, xudo xohlasa 600 millionga ham yaqinlashishi mumkin. Chunki yildan yilga ko'rib turibsizlar, qurilish mahsulotlari narxi ko'tarilyapti va kvartiralar narxi ko'tarilib boryapti. Endi esa bitta sizlarga hozir ushbu qurilishimizda foydalaniladigan showroomimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Tashqarida bu yoqda mana bloklardan taxlab qo'yganlar. Bu yoqda ichkarida bo'lsa agar, aka bu nima bu? Bitta tushuntirib bersangiz. Bu quyosh panelimiz. Obyektimizga xuddi shunaqa quyosh panellaridan qo'yamiz. Shu quyosh panelidan foydalanadi. Bu tomonda nima aka? Bu temir beton konstruksiyamiz. Ana hozir qurilish maydoniga ham o'tib ko'ramiz. Xuddi shu mahsulotdan, xuddi shunaqa uslubda qurilish jarayonimiz ketyapti. Qalinligi ham zo'r ekan, lekin aka bu hammasi standart bo'yicha qalinliklari. Hammasi go'st standart bo'yicha. Bunimiz nima ekan aka? Bu podyezdlarimizga o'rnatiladigan elektroshochiklarimiz va Shitlar. shitlarimiz. Shunaqa tartibda bo'ladi. Bularchi? Bular esa ishlatiladigan kabellar, barchasi uz kabel mahsulotlardan, santexnika materiallarimiz bu yerda. Quvurlar ya'ni. Waterpro mahsulotlarimiz. Bu oldingi obyektlarimizga ham xuddi shu narsalarni ishlatganmiz. Bunisi nima ekan aka bunisi? Bu fasadimizga ishlatiladigan bazalit mahsuloti. Bu ya'ni yozda issiqdan, qishda sovuqdan uyni himoya qiladi. Ha, termizday saqlaydi. Uyni bir sovutsangiz sovuq turadi, isitsangiz issiq turadi. Bu energiya tejamkorligiga ham xizmat qiladi bu narsa. Mana bu attachentami deyman, Xuddi shunaqa. bu qayerda bo'ladi aka attachento? Bu fasadimizga. Domini fasad qismi attachento qilyapsizlarmi aka? Qimmatga tushib ketmaysizlarmi? Yo'q, xudo xolasa mijozlarimiz uchun qulaylik, chiroyli fasadni yaratib berishga harakat qilyapmiz. Xalq mazaqsin deyapsiz-da aka? Xuddi shunaqa. Bu temir nima? Bu lestitsamizga qo'yiladigan perillalardan. Lestitsaga shunaqa perla qo'yapsizlar. Shunaqa. Bunisi Bu esa podyez qismimiz. podyez qismida ham attachento bo'lyapti demak. Podyez qismida ham travertin hamda attachento kombinatsiya qilingan holda Bunisi ishlatiladi. plastik deraza adashmasam, Xuddi shunaqa. 2 qavatli bo'lar ekan aka. Shumni o'tkazmaydigan 2 qavatli. shunaqa, ikki qavatli. Plastik derazalar, eshiklar o'rnatishar ekan. Bu esa balkonimiz uchun ishlatiladigan romlar. Bu esa kirish eshigimiz. Kvartirada eshiklarda shunaqa holatda bo'ladi. xuddi Bitta narsaga e'tibor beringlar, zamoklari bunaqa bitta, ikkita, 3 ta zamokdan iborat bo'lar ekan, ya'ni anchagina mustahkam bo'ladi sizlarga va mana o'zim shaxsan maza qilganim, mana bunga bitta baho berib qo'yasizlar. Aka bu qayerning lifti? Bu Faryo zavodining lifti. Bular bilan biz ofitsial kontrakt tuzganmiz. Necha yil garantiyasi bo'ladi aka buni? Bularning garantiyasi 20 yil. 20 yil garantiyasi bo'ladi. Endi o'zini servisi ham shu yerda bor. Qani polvon akalarimiz ko'p, masalan, o'ylada hammalari yaxshi yeb ichadigan akalarimiz ko'p. Necha tonnagacha bu yuk 1 ko'taradi? tonnadan ziyodroq. 1 tonna yuk ko'taradi. Ya'ni 10 ta 100 kilodan qo'yqmasdan chiqsa bo'ladi. Gapi yo'q, rahmat aka. Bu tomonda esa sotuv bo'limlari joylashgan. Tashrif buyurib kirib ko'rasizlar. Mana shunaqa katta sotuv bo'limini sizlar uchun tayyorlab qo'yganlar. Endi bo'lsa hozir o'sha qurilish maydonchamizni o'tib, qurilish jarayonlarini bittasizlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Orqamda ko'rib turganlaringizdek, ish jarayoni juda ham jadal suratda davom etyapti. Qurilish maydonchamizda biz bu birinchi blogimiz aka. Xuddi shunaqa, birinchi blogimizda. Birinchi blogimiz. Bu yog'imizda fundament, podushkami nima deyiladi? Bu izolyatsion qatlam. Izolyatsion qatlam. Izolyatsion qatlam. Buni ustidan esa ana podushka ishlarini olib boryapti bu yerda ustalarimiz. Podushka. Va podushkamizda 1-2 kunlarda betonni to'kib olamiz. Bundan keyin esa fundament, stena ishlari boshlanadi. Uni o'zini ustida beton to'kiladi, ustidan keyin fundament boshlanadi. Shunaqa. Bu podushkani o'zi. Bu podushkani o'zi. Gap yo'q aka. Bular xudo xohlasa qancha unaqaga chidaydi aka? Zilzila deydimi, yillikmi, nimadir rasvot o'rgansizlar? Loyihamizda bu 8 ballik zilzilaga chidab beradi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa 8 ballik zilzila chidaydi. Armaturlar hammasi gold standart bo'yicha. Xuddi shunaqa gold standart bir xil razmer beradi. Bu yerda hozir 10 lik armaturadan tortib 28 lik armaturagacha ishlatilyapti. 10 lik armaturadan 28 lik armaturagacha bor demak, ustalarimiz ishlab turishibdi. Ko'rib turganlaringizdek mana ustalar jadal jarayonda ishlashyapti. Aka asosiysi qarang, haqiqatda mana ko'pchilik domchilarda uchraydigan holat, men shu uchun domchilar bilan ishlamaganman, lekin sizlarnikini ko'rdim. Birontasida kechikish bo'lmagan ekan. Bundan oldin qurgan loyihalaringiz bilan tanishib chiqdik avval aka. Xudo xohlasa buni qachonga topshirasizlar? Faqat aniq muddatini ayting, kitob yolg'on bo'lib qolmasin.
qo'ldan kelgancha. Klientlarga 2 yil deb aytyapmiz, ya'ni bunga o'zimizni strafovkamizni ham olib aytamiz. O'zimiz 1 yil, 1,5 yil plan qilganmiz. Bitkazishni. Shu blokni topshirishni. Xuddi shunaqa. Necha qavat bo'lyapti o'zi? 7 etaj. 7 qavatli bo'ladi 7 aka. qavatli. Keyin menga bitta zo'r narsa yo'qdi. Loyihani agar iloji bo'lsa agar kadrda qo'yib o'tinglar. Hamma kvartirada balkon bo'lar ekan-a? Xuddi shunaqa. Balkonsiz kvartira yo'q. Yo'q. Qaranglar, hamma kvartirada balkon bo'ladi. Ochiq balkonlar maza qilib chiqib, manzaradan bahramand bo'lib o'tirsalaringiz bo'ladi. Keyin yana bitta narsa inobatga olishlaringizni xohlagan bo'lardim. Bu 5-mikrorayonning bir bo'lagida uchastkalarning orasida qurilayotganligi uchun toza havo maza qilib bahramand bo'lib o'tirasizlar. Atak o'zi shahar bilan 300 metr masalashmasam 400 metrni masofada bo'ladi. O'zi bu ham shahar territoriyasiga qaraydi, lekin asosiy aholi gavjum tirbandliklardan xoli bo'lasizlar. Ya'ni maza qilib yashaysizlar, xudo xohlasa. Aynan biz o'zimiz ham bularning loyihalaridan boshlang'ich to'lovli qilib pul topshirgan biz aka o'shani bitta bularga ham tushuntirib o'tsangiz agar boshlang'ich necha million topshirishadi, qolgani oyiga necha milliondan to'g'ri keladi. Shu taxminan 2 xonali xonadonni aytadigan bo'lsak, boshlang'ich 80 million so'mdan boshlanadi va qolgan to'lovini 60 oyga bo'lib to'laydilar. Bunda taxminan oylik to'lovlari 5-6 million atrofida chiqib qoladi. 5-6 milliondan 60 oy davomida to'lab bo'ladilar. Qarang, siz 2 yilda topshiraman deyapsiz, xudo xohlasa 2 yil 24 oy bo'ladi, lekin siz bo'lab to'lashni 60 oyga cho'zib beramiz deyapsiz. Ya'ni dom qurilib bitgandan keyin remonti bilan birga kelishsalar agar aka, mana bu to'lovlarini qilib turgan holatda kelib yashayversalar bo'ladimi? Bo'ladi, bemalol. Ya'ni ham to'lovni qiladilar, ham kelib yashaydilar. Kelib yashayveradilar. Gap yo'q aka, baraka topinglar, rahmat. Ya'ni shunaqa qulayliklari bor sizlarga. Keyin yaqinda yana qanaqadir taklifimiz bor dedingiz, 50% to'lashsa 50% nimadir deb. Ya'ni hozirda 50% to'lov qiladigan bo'lsalar, masalan 400 millionlik uy oladigan bo'lsalar, 200 million so'm to'lov qilsalar, 200 millionni kadastr hujjatlari chiqqandan so'ng to'laydilar. Kadastr hujjatlari chiqqandan keyin to'laydilar. Keyin aka, mana ko'pchilik qo'lda pul berib shunaqa holatlar endi domchilar bilan o'zingiz ichida yurib tushunasiz aka, aldanib qoladi. Sizlarda pulni topshirish jarayoni qanaqa bo'ladi? Через bank to'lov qiladilar. Hammasi через bank orqali. Hammasiga kvitansiya oladilar qo'ylarga. Xuddi shunaqa. To'lagan pullari 100% ko'rinib turadi demak. Xuddi shunaqa. Gap yo'q aka, rahmat. Siz bilan mana o'ylayman, sizlar ham kommentariyaga fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Jamshid aka bir kamtar inson o'zlari. Kelsalar agar o'zlari sizlarga yana qo'shimcha ma'lumotlarni berib o'tadilar. Biroq kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, savollar bo'lgan bo'lsa, video davomida bir necha bor sotuv bo'limini raqamlarini qoldirib o'tdik. Aloqaga chiqib xohlasangiz Jamshid akamni so'raysizlar, xohlasangiz sotuv bo'limini o'ziga qo'shimcha bemalol savollaringizni berib o'tasizlar. Bitta shu kadrga bu tomondan ham ko'rsatib o'tishingizni so'ragan bo'lardim. Bu yoqda ham mana svatichka akalarimiz armaturlardan qanaqadir shu fundament uchun shakllarni yasab, bu tomondagi ustalarimizga tayyorlab berib turishibdi. Aniqroq yanada sizlarga qiziqtirgan nimadir kamchilik bo'lsa, savollaringiz bo'lsa agar yana aytib o'taman, aloqaga chiqasizlar, kelasizlar, ko'rasizlar. Aka, bironta biz bonus qilib beraylik shu birinchi blogimizdan mijozlarimizga nimadir o'yin qilib, bonus qilib beraylik, nimadir yutuqlarmi siz tomoningizdan sovg'a. Shu kvartira xarid qilganlar orasiga. Bo'lmasa bunaqa aksiya qilib beramiz. Mijozlarimizga boshlang'ich minimal to'lovni amalga oshiradilar va 5 ta ta'mirlangan xonadonni yutib olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ya'ni bepul ta'mirni yutib olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. 5 ta xonadonga shunaqa qilib berasiz. 5 ta xonadon. Nechta ishtirokchi orasida o'ynaladi? 100 ta ishtirokchi orasida bo'ladi. Ya'ni har 20 tadan bittasiga xonadonni bepul ta'mirlash imkoniyati bo'ladi. Xuddi shunaqa. Uni o'zlaringiz qilib berasizlar. Ya'ni korobka narxida, o'zining narxida, ustiga hech qanaqa pul qo'shilmaydi. O'zining narxida. Bu uchun sharti nima, tanlovni qanday bu g'olib chiqishda shartlari? Boshlang'ich to'lov qiladilar hamda bu aksiyaga ishtirok etadilar. Aksiya ishtirokchisiga aylanadilar. Nasib bo'lsa agar hozir 50% sotilgan bo'lsa, qolgan 50% ga sizlar, ya'ni xaridorlar kelib pul topshirsalar agar, ma'lumotlaringizni chiroyli bir barabanan taxlab qo'ygan ekanlar, o'shaning ichiga joylab bo'ladilar va oxirida o'sha 100 ta ishtirokchidan omadli 5 tasini tanlab oladilar va o'sha xonadonlarni bepul ta'mirlab beradilar. Aka, kattakon rahmat, ishlaringizga omad. Kelasi videolarimizda yana qurilish jarayonlaridan lavhalar xudo xohlasa siz bilan birga qo'yib boramiz aka. Bizdan uzoqlashmanglar.